Личка mga сообщение to'lib ketibdi. Tinmay hamma yozyapti. Sabrina kiyim qilgani chiqib, yurganlarni videolarini qo'yib, Yulduzni, Mohinani hammani отмечать qilib, sizni отмечать qilmayapti, urushib qoldinglarmi? Nima bo'ldi deb tinmay so'rayapsizlar. Men bilmayman nima bo'lganini. Endi har doim ham отмечать qilib yozib yurmaydi-ku. Bilmayman nima bo'lganini. Просто oxirgi marta o'sha situatsiyadan keyin meni yomon ko'rib qolishganligi, shuncha pul to'plangan edi. O'shandan ozgina bo'lsa ham men reklamaga pul qo'shib, pulim bor edi, reklamani puli. O'shanga qo'shib ehson qilib yuboraylik deganimdan beri meni yomon ko'rib qolishgan. Bilmayman nimaga unaqa yomon ko'rib qolishgan. Hech o'tgan safar ham xalqqa rahmat deb chiqing, xalqimizga rahmat deb qo'ying desam, xo'p, internetim ishlamayapti deb gapirmadi. Endi u yog'ini bilmadim nimaga. Kommentariya yozsam deydi, удалить qilishib yuboryapti. Jasminga rahmat deb kommentariya yozsam, Yulduzni profiliga, Mohinani profiliga удалить qilishib yuboryapti. Jasmin nima qilib qo'yibdi deb удалить qilib yuborishyapti deydi. Endi u yog'i menga havola emas. Odam o'zi, Xudoyim bilsa bo'ldi, men nima qildim, men nima qo'ydim. Qolgani endi odamni o'ziga havola. Qo'limdan kelgancha yordam berdim, oshig'ini qila olmadim. Qo'limdan kelgancha yordam berdim. Endi u yog'i kimga rahmat deydi, kimga nima deydi, Sabrinani o'ziga havola. Отмечать qilishga qarab qolgan joyim yo'q meni. Yo biron narsasiga qarab qolganim yo'q. Odam o'zi shunaqa ekan, shunaqa bo'lib bo'lyapti. Endi u yog'ini men bilmayman, mendan so'ramanglar. Oxirgi marta shu ehson haqida gapirganimdan keyin qo'rqib qolishganmi, pulimizni olib qo'yadi deb o'ylaydimi, yo pulimizga xo'jayin chiqib oladi deb o'ylaydimi, bilmayman. Общения miz yo'q. Oxirgi marta yurgan paytini videosini jo'natganda borib ko'rib keldim, shu bilan tamom. Gaplashganimiz yo'q qaytib. Endi kimga rahmat deydi, o'zi biladi kimga rahmat deyishdi. Endi men birovga aql o'rgatib o'tirmayman. Shu ehson balosini pulini там 2000mi, 3000mi, 4000mi, qanchadan ko'ngillardan chiqarib, Sabrina operatsiyadan chiqdi. Ehson qilib yuboraylik, menda ham pul bor edi, qo'shib ehson qilib yuboraylik deganimga voydo deyishib yuboradi. O'shandan beri meni yomon ko'rib qolishgan. Meni отмечать qilishmaydi. Ishim bitta eshagim loydan o'tdi bu yog'i. Так что e'tibor bermanglar. И kommentariy ham yozmanglar, Jasminga rahmat, unaqa bunaqa deb. Xudoyim bilsa, sizlar bilsanglar bo'ldi. Har bitta gaplashganimizda har bitta переписка bor. Men aytganman, Sabrina, xalqimizga rahmat deb история qo'yib qo'ying, yaxshi bo'ladi. Xalqimiz yaxshi ko'rishni boshlaydi. Rahmat deb qo'yib qo'ying dedim. Internetim ishlamayapti, unaqam ishlamayapti, bunaqam ishlamayapti deb hech kimga rahmat degisi kelmadi. Bilmayman, o'zidan o'zi bo'lib ketdi deb o'ylayaptimi? Ehson qilmadi xalq deb o'ylayaptimi? Tushunmayapman. Hech kimga rahmat degisi kelmayapti. Так что o'zi biladi. Может, hali yoshdir. Men aytdim, ehson odamlar to'plagan, rahmat deb qo'ying xalqqa deb история qo'ying desam, internetim ishlamayapti, internetim ishlamayapti dedim. Bo'pti, mayli, o'ziga havola dedim, indamadim. Endi hamma kommentariy yozyapti ekan, Jasminga rahmat deb, Jasminga nimaga rahmat? Nima qilib qo'yibdi? Jasmin просто ommaga olib chiqmaganda ham u bu deb kommentariy ответ yozishyapti ekan. Endi u yog'ini o'zi bilishadi. Men qo'limdan kelgancha yordam berdim, qolgani фигня. Oyimiz. Endi chiroyli qilib bitta video qo'yib qo'ying. Rahmat Mohinaga, Yulduzga, xalq birinchi o'rinda xalqimizga rahmat, Ozoda opaga rahmat deb hammani отмечать qilib qo'yib qo'ying. Xursand bo'lishib ketishadi hamma. Birinchi o'rinda xalqimizga katta rahmat deb video qo'yib qo'ying. Hamma sizni yaxshi ko'rishni boshlaydi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, Jasmin opa, sog'ligingiz yaxshimi? Internetim endi ishladi, bizada Wi-Fi ishlamay qoldi. Oyimni sim kartasi ham oddiy, manga ulanib yetib kelguncha ishlamayapti. Mohina opam Wi-Fi tarqatdi, hozir internetga kirdim Wi-Fi'lidan opamlarni. Bo'ldi, opa, hozir o'zimga kelib olib, ani video qilaman, rahmat deb aytib chiqaman.